bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev va rossiya federatsiyasi prezidenti vladimir putin o'rtasida telefon orqali muloqot bo'lib o'tdi suhbat avvalida rossiya prezidenti davlatimiz rahbari tomonidan qoraqalpog'istondagi vaziyatni barqarorlashtirish bo'yicha ko'rilgan qat'iy choralarni qo'llab quvvatlashini ta'kidladi o'zbekiston rossiya strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlash ikki mamlakat o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish masalasi ko'rib chiqildi o'tgan yil noyabr oyida moskva shahrida o'tgan oliy darajadagi uchrashuvda erishilgan kelishuvlarni amalga oshirishga alohida e'tibor qaratildi ikki tomonlama muloqotlar va o'zaro almashinuvlar faollashgani mamnuniyat bilan qayd etildi joriy yil boshidan o'zaro savdo hajmi 35% ga oshdi yirik investitsiya loyihalari va madaniy gumanitar hamkorlik dasturlarini amalga oshirish davom ettirilmoqda mintaqaviy kun tartibidagi masalalar yuzasidan ham fikr almashildi bo'lajak tadbirlar rejasi shu jumladan samarqand shahrida o'tkaziladigan Shanghai hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlari kengashining navbatdagi yig'ilishi doirasidagi tadbirlar ko'rib chiqildi